Assalomu alaykum, Rakurs Uz kanalining kuzatuvchilari. Xabaringiz bor, kecha Italiya chempionatida hamyurtimiz Eldor Shomurodov ilk debyut o'yinini o'tkazdi. Veronaga qarshi A seriya 4-tur bahsida Eldor Shomurodov maydonda 63 daqiqa harakat qildi. Aytish kerakki, Shomurodov ilk o'yinda imkon qadar ehtiyotkor va xatosiz o'ynashga intildi. Tavakkal qilmadi. Unda yaqol golga tortadigan vaziyatlar bo'lmadi. Yana aniqroq aytganda, Genoa safida hujumchimizga golli pas amalga oshiradigan playmaker yetishmadi. Sababi jamoa asosan himoyada o'ynadi. Ehtimol bu jamoadagi aksar futbolchilarning yo'qligi bilan bog'liqdir. Chunki avvalroq Genoa jamoasining ko'plab a'zolari koronavirus yuqtirib olgani xabar qilingan edi. Shomurodov oldingi chiziqda to'p kutmadi, balki o'zi ham ortga qaytib hujum tashkil qilishga harakat qildi. O'yindan umumiy xulosa qilganda hamyurtimiz imkon qadar jamoaga kirishib ketishga va Italiya atmosferasiga moslashishga intilayotgani sezildi. Jamoa bosh murabbiyi Rolando Maran Veronaga qarshi 0-0 hisobda tugagan o'yindan so'ng o'zbekistonlik hujumchi Eldor Shomurodov haqida gapirdi. Men unga o'ynash imkoniyatini berdim, biroq hali unda bizning futbol haqida tushuncha yo'q. U boshqa chempionatdan keldi va bu yerda hammasi qanday ishlashini bilmaydi. Shunday ekan unga vaqt kerak. U sabrli bo'lishi lozim. U bugun xatolarga yo'l qo'ymadi. Shuning uchun bugun uning o'yini uchun minnatdorchilik bildiraman, dedi Maran. Ilk o'yindan so'ng italiyalik va boshqa mamlakatlar futbol muxlislarining ijtimoiy tarmoqlarda Eldor Shomurodov haqida yozgan fikrlari bilan qiziqdi. Ayrimlarini tarjima qilib taqdim etishga harakat qilaman. Birinchisi yaxshi, Ofarin Shomurodov deb yozadi Mark Rappo ismli foydalanuvchi. O'zbek Messisi bugun ancha sokin o'ynadi deb yozadi Giovesnikli profil egasi. Shomurodov yomon deb yozadi Charlie Pescotto profil egasi. Genuyaliklardan ajoyib o'yin, garchi 7 nafar asosiy o'yinchi COVID yuqtirib olgan bo'lsa-da. Katta umid Shomurodovga qaratilmoqda. Olg'a Genoa deb izoh qoldirgan Anshik nomli profil egasi. Stanislav ismli foydalanuvchi esa Shomurodov juda tez charchab qoldi deb yozadi. Richbio 1893 profil egasi esa biroz ishonchsizlik bilan yozadi. Nimani kutish mumkin? Shomurodov ajoyib xaridmi? Men ham O'zbekiston chempionatida o'yindan 8 ta gol urishi mumkin. Biroq yigitlar COVID sabab 22 kunlik dam va mashg'ulotlar o'tkazilmaganiga qaramay juda yaxshi o'ynashdi. Ofarin deb yozadi. Umuman olganda Rostov bu transferdan yaxshi foyda ko'rdi. Men Italiya chempionatini ko'rib chiqdim. Genoaning darajasi Ahmadnikidek, faqat ularning chempionati yaxshiroq. Juvedan tashqari deb yozadi Leading 23 akkaunt egasi. O'zbek shunchaki yangi futbolchi. U yosh va birinchi o'yinda hayajoni sezildi. Birinchi o'yin haqida biror nima deyish qiyin. Genoa mehmonda o'ynadi. Jamoa darvozaboni ham juda yaxshi taassurot qoldirdi. O'zbek havodagi kurashlarda yaxshi ishlaydi, biroq bugun unga to'p oshirilmadi. Sabr o'zbekka omad keltiradi deb yozadi Vatan Tak. Shomurodovni ilk debyut o'yin bilan tabriklagan holda kelgusi faoliyatiga omad tilaymiz. Siz Shomurodovning Italiyadagi ilk o'yini haqida qanday fikrdasiz? Shomurodov bu o'rtamiyona jamoada o'zini ko'rsatib, gollar ura oladimi? Izohlaringizni albatta qoldiring.